Kent ta'minlangan oilalarni ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali aniqlash, ularga kent ta'minlangan oilalar bolalari uchun nafaqa va moddiy yordam tayinlash, to'lash tartibi to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 21 oktyabrdagi 654 sonli nizomiga muvofiq O'zbekiston Respublikasi hududida yashaydigan kam ta'minlangan oilalarni ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali aniqlash hamda ularga kam ta'minlangan oilalarni bolalari uchun nafaqa va moddiy yordamini tayinlash va to'lash tartibini belgilaydi. İctimai himoya yagona reyestri axborot tizimi idoralararo hamkorlikni qo'llagan holda kam ta'minlangan oilalarni aniqlash, ularning bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlash hamda davlat tomonidan ko'rsatiladigan ijtimoiy xizmatlar va moddiy yordamni olish uchun murojaat qiluvchilar va oluvchilar to'g'risidagi yagona ma'lumotlar bazasini shakllantirishni amalga oshirilayotgan avtomatlashtirilgan axborot tizimi hisoblanadi. 2021 yilning 1-sentyabrdan oilaning har bir a'zosiga jami bir oylik o'rtacha daromad 440 ming so'm qilib belgilangan. 2022 yildan boshlab oilaning har bir a'zosiga jami bir oylik o'rtacha daromad minimal iste'mol xarajatlari miqdoridan oshmaganda kam ta'minlangan deb e'tirof etiladi. Bolalar nafaqasi moddiy yordam ushbu nizomda belgilangan tartibda oila a'zolarining taqdim etgan arizalariga asosan yagona reyestr axborot tizimi orqali va kam ta'minlangan oila deb e'tirof etilgandan so'ng tayinlanadi. Nafaqa qaysi hollarda rad etiladi? Oila a'zolarining barcha rasmiy daromadlari, shuningdek oilaning har bir a'zosiga to'g'ri keladigan bir oylik o'rtacha jami daromadning hisob-kitobi, oila a'zosi nomida mavjud bo'lgan ko'chmas mol-mulki, avtotransport vositalari to'g'risidagi ma'lumotlarni ariza berilgan oydan keyingi oyning 1-sanasigacha qadar yagona reyestr axborot tizimi tomonidan avtomatlashtirilgan tarzda idoralararo elektron o'zaro hamkorligini qo'llash holida jamlanadi va hisob-kitob qilinadi. Oilani kam ta'minlangan deb e'tirof etish va unga bolalar nafaqasi yoki moddiy yordamni tayinlash yoki tayinlanish rad etish yagona reyestr axborot tizimi orqali avtomatlashtirilgan tarzda amalga oshiriladi. Qaysi hollarda ariza rad etiladi? Oilani kam ta'minlangan deb e'tirof etish unga tenglashtirilgan ravishda bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam rad etilishi ariza beruvchi oilasining har bir a'zosiga to'g'ri keladigan bir oylik o'rtacha jami daromad belgilangan mezondan oshgan taqdirda idoralararo axborot tizimi orqali olingan ma'lumotlar bo'yicha ko'chmas mulk obyektlariga ega bo'lgan hamda idoralararo elektron axborot tizimi orqali olingan ma'lumotlar bo'yicha ko'chmas mulk obyektlariga bo'lgan huquqlarni davlat reyestrida ariza beruvchi va uning oila a'zolari egaligiga jami bittadan ortiq ko'chmas mulk yoki bir va undan ortiq noturar joy binolari mavjud bo'lganda ariza beruvchi yoki uning oila a'zolarida qonunchilik hujjatlarida belgilangan tartibda o'z nomiga rasmiylashtirilgan yoki bosh ishonchnoma asosida quyidagilar mavjud bo'lganda ishlab chiqarilgan muddati 7 yildan oshmagan texnik holati soz bo'lgan avtotransport vositasi mavjud bo'lganda ishlab chiqarilgan muddati 15 yildan oshmagan texnik holati soz bo'lgan yuk tashuvchi avtotransport vositasi avtobus, mikroavtobus, ekskavator, traktor, kombayn, yuk tashuvchi avtotransport vositalarining tirkamalari va yarim tirkamalari, avtokran va boshqa qurilish texnikasi mavjud bo'lganda jami 2 va undan ortiq texnik holati soz bo'lgan yengil va yuk tashuvchi avtotransport vositalari mikroavtobus, ekskavator, traktor, kombayn, yuk tashuvchi avtotransport vositalarining tirkamalari va yarim tirkamalari, avtokran va boshqa qurilish texnikalari mavjud bo'lganda ariza beruvchi va uning oila a'zolarida tijorat banklarining depozit hisob varaqlarida ariza berilgan oyda amalda bo'lgan mehnat haq to'lanadigan eng kam miqdorining 5 baravari va undan ortiq miqdorda mablag'lari mavjud bo'lgan taqdirda rasmiy daromad manbalariga ega bo'lmagan hamda 6 oy davomida mehnat organlarida murojaat qilib hisobda turmagan yoki o'zini o'zi band qilmagan jamoat ishlari ishchisi hisoblanmagan oila a'zosi mavjud bo'lgan taqdirda O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti, Davlat xavfsizlik xizmati, Milliy gvardiya, Davlat xavfsizlik xizmati, Davlat bojxona qo'mitasi, Mudofaa sanoati, Davlat qo'mitasi hamda ularning tizimidagi tashkilotlarning xizmatchilari va xodimlari yoki ularning oila a'zolari, turmush o'rtog'i yoki bolalari tomonidan shuningdek pensionerlari tomonidan ariza taqdim etilgan taqdirda
Vazirlar Mahkemesi'nin 2019 yıl 9 yanvardagi 11 sonlu kararı hamda bilan tasdiqlangan sudyalar ve ularının oila a'zolari pensiya ta'minoti şartları, me'yorlari hamda tartibi to'g'risidagi nizomga asosan pensiyalar bilan ta'minlanganda bolalar nafaqasi ve moddiy yordam oluvchi uning oila a'zosi tomonidan takroriy ariza ushbu nizomning 12 bandida belgilangan tartibda rioya etilmagan holda taqdim etilganda bunda ya'ni takroran taqdim etilgan ariza yagona registr axborot tizimiga kiritilgandan so'ng ariza ko'rib chiqilmasdan arizachi rad javob arizada ko'rsatilgan elektron manzilga yoki SMS xabar orqali mobil telefon raqamiga jo'natiladi. Oilada mehnat organlari tomonidan tayinlangan ishsizlik nafaqasi olayotgan oila a'zolari mavjud bo'lganda oilaning oxirgi 12 oy davomida ish qidirayotgan a'zosi tomonidan mehnat organlarida maqbul keladigan ishga doir takliflarni muntazam ravishda 2 va undan ortiq marotaba rad etganda, rasmiy daromad manbalariga ega bo'lmagan, 6 oy davomida ish izlab mehnat organlariga murojaat qilmagan hamda mehnat organlarida hisobda turmagan shaxslarga ariza beruvchi uning oila a'zolarida barcha berilgan oyda bozor qiymati mehnatga haq to'langan eng kam miqdorning 5 baravar va undan ortiq summani tashkil etuvchi qimmatli qog'ozlar mavjud bo'lganda ariza rad etiladi. Ushbu qoida kimlarga nisbatan qo'llanilmaydi? Yagona milliy mehnat tizimi idoralararo dasturiy apparat kompleksida hisobda turgan shaxslarga bola 3 yoshga to'lgunga qadar bola parvarish qilayotgan oilaning ularning o'rnini bosuvchi shaxslarga ta'lim muassasalarida o'qiyotganlarga ta'limning kechki va sirtqi shakllari bundan mustasno hisoblanadi. Ishlamaydigan pensionerlarga davlat pensiyasini tayinlash uchun zarur stajiga ega bo'lmagan shaxslarga hamda mehnatga loyiqasizlik yuzasidan nafaqa oluvchi fuqarolarga OIV infeksiyasi bilan chalingan shaxslarga birinchi va ikkinchi guruh bolalikdan nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bo'lgan shaxslarga amalda tomorqa yer va dehqon xo'jaligini yuritish bilan band bo'lgan oila a'zolariga 18 yoshga bolalikdan nogironligi bo'lgan, shu jumladan OIV infeksiyasiga chalingan shaxslarning onalariga, oila a'zolari hisoblangan birinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxs yoki o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan 80 yoshga to'lgan keksalarni parvarish qilayotganlarga, chet elda ishlaydigan yoki chet elda tadbirkorlik va boshqa faoliyatni amalga oshiruvchi shaxslarga oilaning har bir oila tadbirkor dasturi doirasida oilaviy tadbirkorlikda bo'lgan band bo'lgan. Biroq ushbu dastur bo'yicha mikrokredit olingan sanadan boshlab 12 oy band bo'lgan oila a'zolariga sudni qonuniy kuchiga kirgan hamda bu bo'yicha jazoni ijro etish muassasalarida bo'lganligi munosabati bilan oilada bo'lmagan a'zolariga oilaning chaqiriq bo'yicha harbiy xizmatni o'tayotgan oila a'zolariga nisbatan qo'llanilmaydi. Bolasini yolg'iz tarbiyalayotgan yolg'iz onalar, otalar hamda nikohidan bekor qilingan ayollarga rasmiy daromad manbalariga ega bo'lmagan va oxirgi 1 yil mobaynida temir daftari ro'yxatda turgan oilalarga tuman aholi bandligi ko'maklashish markazi ish qidiruvchi sifatida rasmiy murojaat qilgan yoki ishsiz sifatida ro'yxatga olingan ushbu markaz tomonidan kasbga tayyorlashga qayta tayyorlashga hamda malaka oshirishga yuborilgan, shuningdek o'zini o'zi band qilgan fuqarolar ro'yxatga kiritilgan taqdirda 4 va undan ortiq 18 yoshga to'lmagan farzandi mavjud bo'lgan oilaning mehnatga loyiqatli har bir a'zosiga nisbatan qo'llanilmaydi. Mazkur bandda ko'rsatilgan mezonlar asosida bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam tayinlash rad etilganda ariza beruvchiga xabar yagona registr axborot tizimi rad etish sabablari ko'rsatilgan holda elektron shaklda ariza ko'rsatilgan elektron manzilga SMS xabarlar orqali mobil telefon raqamiga yuboriladi.